Bosh qotirmalarni muntazam ravishda yechish, fikrlashni yaxshilashga yordam beradi. Ushbu mahoratni oshirish uchun bir qator jumboqlarni yechish kerak. Doimo miyani mashq qilar ekansiz, xotirangiz kuchayib, eslab qolish qobiliyatingiz rivojlanib boradi. Biz bugun sizga 10 vizual topishmoqlarni to'pladik. Bu safar ular boshingizni aylantiradi. O'zingizni sinab ko'ring va qanchalik e'tiborli ekanligingizni bilib oling. Videoni to'liq shaklda ko'ring. Boshladik. Singan yurakni aniqlang. Och rangdagi yulduzni toping. Sariq nuqtani toping-chi. Boshqacha rangdagi baliqni aniqlang. Qaysi raqamni ko'ryapsiz? Yashirin raqamni topa olasizmi? Bu yerga qanday so'z yashiringan? Bu rasmda qanday shakl yashiringan? Qaysi topshiriq siz uchun qiyin bo'ldi? Buni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.